kamera yozuvlari o'sha kassaga kirganligimda. Lekin men sudda talab qildim. 203-modda 1-qismida bor. Sud bo'limi yetakchi mutaxassisi lavozimiga buyruq bo'yicha o'tkunimga qadar Surxondaryo viloyat prokuraturasi meni bir akilat tushyapti, 3 akilatga kiftansa bo'lyapti. Menga 167-modda 1-qismi 228-modda 1-qismi viloyat prokuraturasining protesti bo'yicha 228-modda 3-qismini 2 yil axloq tuzatish jazoim 1 yil 6 oy muddatga qisqartirildi. Endi u qayi o'zi belgilaganmi yo'q kassa tomonidan yo'l harakat xavfsizligi pechat muhr bilan tasdiqlanmagan. Men Qoraboy Ilhom Turdiyevich Surxondaryo viloyati Termiz tumani Uchqizil mahallasida yashayman. 2014 yil iyun oyidan 2018 yil dekabr oyigacha Termiz tumani Xalq banki filialida kredit bo'limi yetakchi mutaxassisi hamda kommunal kassa kassiri lavozimlarida ishlaganman. Buyruq bo'yicha shundan so'ng 2018 dekabr oyida bo'shatildim. Shundan keyin qariyb taxminan 2 yillardan keyin 2020 yilning yanvar oylarida Termiz tuman prokuraturasining tegishli talabnomasiga asosan taftish ishlari o'tkazilganligi haqida xabar berildi menga. Lekin taftishga ishtirok etmaganman. Chunki ishdan bo'shatilganligim uchun meni taftish xodimlari umuman chaqirmadi. Shundan so'ng Termiz tuman prokuraturasi ya bordim. Meni mahalla inspektori Sultan Murod Ishqovatov tomonidan chaqirilib, shu yerga majburiy tartibda olib borildim. Borganimda meni Termiz tuman prokuratura tergovchisi Maqsud G'olib ismli tergovchi qabul qildi. Qabul qilganimda haqiqatan shu pandemiya tufayli guvohlarni chaqirmasligini, nima e'tirozim bo'lsa, shu sudga taqdim qilishdi, tushuntirish sudga taqdim qilishdi, tushuntirish berib, meni ayblov xulosasiga imzo qo'yishimni talab qildi. Lekin men ayblov xulosasiga imzo qo'yishdan bosh tortdim. Shundan keyin 2020 yil mart oyining 30 sanasida oradan bir 10-15 kun o'tib menga telefon bo'ldi. Telefon orqali shu Maqsud G'olib degan tergovchi tomonidan prokuratura idorasiga yetib kelishimni talab qildi. Lekin men o'z xohishim bilan bormasligimni, uni telefoniga rad javobini berdim. Shundan so'ng uyga ichki ishlar xodimlari kelib, meni majburiy tartibda olib borib, menga tushuntirish berdi. 72 soatgacha bizga qaror bor, haqiqatan 72 soatgacha ichki ishlar idorasiga qamab qo'yish haqida tergovchining qarori borligi haqida menga ichki ishlar xodimlari tushuntirish berdi. Shundan so'ng menga uydan majburiy tartibda qo'limga kishan solib olib borib, ichki ishlar idorasiga qamab qo'yishdi. Shundan keyin 30 mart kuni soat 9:00 meni qamab qo'yishdi. Keyin o'sha kuni kech soat 10:00 yaqin oldimga Maqsud G'olib ismli tergovchi borib menga yana hujjatlarga imzo qo'yishimni talab qildi. Men ham shunda ham bosh tortdim. Nima e'tirozing yo vajlaring bo'lsa sudda bayon qilasan. Sudda guvohlar bilan uchrashish haqida tushuntirish berdi. Men o'shanda to'g'ri misol uydagilar vahima qilmasin maqsadida qamoqdan chiqish uchun imzo qo'yib berdim. Lekin aybimga iqror emasdim. Men tergovchiga guvohlar bilan uchrashtirishda yuzma-yuz qilishni talab qildim, u lekin meni iltimosim rad etdi. Nima uchun? Kodeks bo'yicha ushlashga haqqi bor, vakolati borligini tushuntirish berdi birinchi. Shundan so'ng 2020 yil 30 mart kuni ichki ishlar idorasiga soat 9:00 olib borib qamagan bo'lsa, kechasi soat 10:00 yaqin
meni chiqarishdi shu nimaga. Ichki ishlar idorasi nimasi, hibsxonasidan. Shundan so'ng men bir necha marta Surxondaryo viloyat prokuraturasiga murojaat qildim. O'sha sud bugunga qadar Surxondaryo viloyat prokuraturasi meni murojaatlarimni jinoyat ishi sudga o'tkazilganligi sababli sud hal qiladi degan mazmunda javob xati berishdi. Shundan so'ng jinoyat ishlari bo'yicha Termiz tuman sudi 27 may kuni sud haqiqatan o'tkazildi. Sud hukmi bo'yicha menga 167 modda 1 qismi, 228 modda 1 qismi va 3 qismi dagi jinoyatlarni sodir etganlikda ayblab, menga 2 yil axlatsiz jazosi belgilandi. Shundan so'ng men bir necha marotaba Surxondaryo viloyat prokuraturasiga, undan so'ng apellyatsiya tartibida Surxondaryo viloyat sudlariga murojaat qildim. Ular murojaatim bo'yicha viloyat prokuraturasining protesti bo'yicha 228 modda 3 qismini olib tashlash to'g'risida protest kiritishdi. Ushbu protest bo'yicha viloyat sudida sud bo'ldi. Ajrim chiqarib berishdi. Meni oldingi birinchi instansiya sudidagi 2 yil axloqsiz jazoim 1 yil 6 oy muddatga qisqartirildi. Shundan so'ng o'sha ajrim bilan tanishib, haqiqatan meni jazom yengillashdi deb ajrimdan qisman qanoatlandim. Lekin shundan keyin bu umuman baribir oqlov so'ragan bo'lsam, bu nima uchun bunday bo'ldi deb hayron bo'lib, yana qaytadan Surxondaryo viloyat jinoyat ishlari bo'yicha nimaga anov berdim. Kassatsiya tartibida 2021 yil 16 iyun kuni viloyat sudi ma'muriyati sudya O. Normahmatov boshchiligida bular haqiqatdan shu meni aybimdan 228-3 modda noto'g'ri olingan degan xulosa bilan o'sha birinchi instansiya sudini o'zgarishsiz qoldirish to'g'risida e'lon qildi. Hozirgi kunga kelib shu hech qanday adolat bo'lmasdan kelmoqda. Shuning uchun oliy sudda ko'riladigan taftish instansiyalarida shu aspektus xodimlaridan shu keng ijtimoiy tarmoqqa joylab meni masalamni, muammolarimni yoritib berishni so'rayman.